Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt-Peterburg Moskva, Moskva Sankt-Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlar reyslarimiz har kuni bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, mashinalarimiz komfort, 7 kishilik, 4 kishilik mashinalar. Telefon nomerimiz +7 925 515 15 14. Bemalol telefon qilaverasizlar, без посредник, o'rtada посредник yo'q. Adresdan adresga, платный дорога, pulli yo'llardan chiroyli qilib olib borib olib kelamiz. Dokumenti yo'q bo'lgan yurtdoshlarimizga komfort mashinalar bor. Ko'rishinglar mumkin. Telefon qilaverasizlar, telefon nomerlarimiz. Именно shu mashinalarda qatnaymiz, без посредник. Ichki holatlari a'lo darajada. 4 kishi bemalol qisilmasdan borib keladi. Orqa o'rindiqlarda zaryadga qo'ygani joylar bor, ko'rishinglar mumkin. Mashinalarimiz komfort, talabga javob beradi. Hyundai Solaris, Kia Rio, Kia Optima, Toyota Prado, Hyundai Solaris mana. Bemalol 4 kishi qisilmasdan borib keladi adresdan adresga. Mashinalarimiz чисто mana. Telefon nomerlar ekranlarga chiqarib qo'yamiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. 24 soat ishlab turadi. Sankt-Peterburg Moskva, Moskva Sankt-Peterburg taksi xizmati. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.